İnsan nega o'zidan uyaladi? Bu borib taqaladi bolalikka. Bolaligida tanqidiy gaplarni eshitgan bo'lishi mumkin. O'ziga salbiy fikrlarni eshitgan bo'lsa, mana shu narsa o'sha uyalayotgan insonni ongida qolib ketadi va o'zini borligicha qabul qila olmay, samooqsinkasini pasayishiga ta'sir qiladi. Bundan chiqib ketish uchun nima qilishimiz kerak? Ana o'sha o'zini uyaladigan tomonlarni boricha qabul qiladi va o'sha tomonlarni yaxshi ko'rishni boshlaydi, namoyish qilishni boshlaydi. Aksincha, inson o'zini minuslar deb qaragan tomonida ko'pincha kuchli narsa yashiringan bo'ladi. Ana o'sha joyda o'zini asl qobiliyatlari o'sha tomonida yashirilgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun qanchalik darajada siz o'zingizni borligicha qabul qilib, o'zingizni qobiliyatlaringizni namoyish qilishni boshlasangiz, shunchalik darajada atrofdagilar ham sizni hurmat qilishi boshlaydi va bu kompleksni holatdan chiqishi boshlaysiz. Har bir inson mukammal aslida. Har bir inson qanaqa ko'rinishidan, qanaqa xarakterda bo'lishidan qat'iy nazar, u insonni yaratgan Alloh yaratuvchi o'sha borligicha yaxshi ko'radi. O'zimizni borligimizcha qabul qilmagunimizcha, o'zimizni uyalishdan to'xtatmagunimizcha, biz yana xohlagandek rivojiga erisha olmasligimiz ham mumkin. Hammasi bu mana shu samooqsinka, ishonch va o'zini borligicha qabul qilish, o'zini yaxshi ko'rish mana shu mavzularga kelib taqaladi. Shuning uchun o'zingizdagi harakat va izlanishlaringizni to'xtatmasdan borligingizcha qabul qilib, yaxshi ko'rishni o'rganing.